Barchaga salom, sizlar bilan Sulviya. Kanalimdan ko'rib turganimdan xursandman. Bugungi tarot raskladimiz sizning 7 kunlik kelajagingiz deb nomlanadi. Sizlar bilan bir hafta davomida bo'lib o'tadigan energetikani ko'rib chiqamiz. Variant bitta bo'ladi. O'zingiz haqingizda o'ylang va tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Umumiy energetikangiz sizni shu hafta davomida juda qattiq o'ylovda bo'lasiz. O'ylovingiz sizni o'sha ushlab turgan holat bilan bog'liq. Ya'ni o'sha biror g'oya qanaqadir xayolingizga kelishi mumkin. Shu vaqt davomida siz o'sha g'oyani amalga oshirish bilan bog'liq holatda bo'lasiz. Masalan, olaylik, kimdir ichishi yoki chekishni tashlamoqchi bo'lsa, shu qisqa vaqt davomida o'zingiz ustingizda qattiq ishlashni boshlaysiz. Qat'iy qaror qabul qilasiz o'sha holatdan chiqib ketishni, yomon odatlarni tashlashga. Balki kimdir haqiqatan ham jodu tomondan ham o'zini yomon salbiy ta'sirli energetikalardan tozalanmoqchi, himoya qilmoqchi bo'lsa, shunaqa ishlar bilan shug'ullanish mumkin, tozalanish bilan shug'ullanish mumkin. Karyerani ko'rib chiqamiz. Vaqtincha ishlay olmaydiganlar uchun siz hozircha shu holatni saqlab qolasiz. Hech qayerga siljish yo'q oldinga sizda. Hozircha qanday ishlanmaydigan holatda bo'lsangiz, shu vaqt ma'lum darajasida shu holat o'zgarishsiz turadi. Ish qidirayotganlar uchun agar siz o'zingiz qat'iy qaror qabul qilsangiz, analitik yoki strategik qaror bilan haqiqatan ham ishni qidirib topishga, o'sha ishga kirishga qaror qilsangiz, siz shu vaqt davomida o'sha ilinib turgan ishsiz holatdan chiqib keta olasiz, ish topa olasiz. Ishlab turganlar uchun davlat ishida sizlarda qanaqadir ma'lum bir o'zgarishlar kutilmoqda. Bu qanaqadir inqiroz bilan bog'liq bo'lishi mumkin, lekin yomon emas. Biznesi borlar uchun ajoyib karta tushdi. G'alaba kartasi, yangi yutuqlar kartasi, quvonch, rivojlanish kartasi. Bu yaxshi belgi. Yangi shartnomalar balki imzolashingiz mumkin. Yangi hamkorlar chet davlatlardan topishingiz mumkin. Muhabbat bo'yicha yolg'izlar uchun siz hali o'sha o'tmishdagi xiyonatni, aldashlarni kechira olmayapsiz. Hozircha shu holat bilan band bo'lasiz va o'sha holatdan chiqishga harakat qilasiz. O'zingizni ustingizda chuqurroq ishlash bilan ovora bo'lasiz shu hafta davomida. Uchburchak munosabatida bo'lganlar uchun sizlarda esa juda qiziq jarayon davom, o'sha his-tuyg'ularga boy, ishtiyoqli, jinsiy aloqadagi holatlar, tortishishlar, ixtiroslar bu yana ham keskin kuch olish bilan o'zini ko'rsatadi. Keyingi hafta mana shu holat sizda mana shunday davom etadi. Xo'p, oilaviy munosabatdagilarga esa sizlarda oralaringizda qanaqadir yangi bosqich paydo bo'ladi. Bu oilada qandaydir balki voqea bo'lgan bo'lsa, biroz ranjigan bo'lsangiz bir-biringizga, hozir shuni ustida ishlash bilan ovora bo'lasiz. Hayotingizni qanaqadir yangi tarafdan barpo etishingiz mumkin. Oilaviy qadriyatlaringiz balki o'zgarishi mumkin. Qanaqadir yangi o'zgarishlar oilangizga kirib kelishi mumkin. Balki muloqot usullaringiz o'zgarishi mumkin. Mana shu holatlarni siz o'rganib chiqish bilan ovora bo'lasiz. Sog'liq jihatdan qarasak, sog'liq bo'yicha agar kimdadir davolanish uchun kerakli, qayergadir borish kerak bo'lsa, tekshiruvlardan o'tish kerak bo'lsa, tahlil qilish kerak bo'lsa, o'sha analizlarni, mana shu ishlar bilan ovora bo'lishingiz mumkin. Balki qanaqadir kurslar, davolash kurslari rejalashtirilayotgan bo'lishi mumkin. Balki kimdir haqiqatan ham davolash kurslarini oladigan sanatoriyalarga yo'l olishi mumkin. Mana shunaqa qanaqadir yo'l bilan bog'liq lecheniya holatlari ko'rinmoqda. Umuman olganda sog'lig'ingiz bo'yicha analiz qilib turishingiz o'z vaqtida bu juda yaxshi. Tak, dalshi moliya jihatdan agar qarasak, holatni moliya jihatdan pul bo'yicha sizda qandaydir strategik rejalar, loyihalar bo'lishi mumkin. Bu ehtimol asosan axborot sohalari bilan, ma'lumotlari bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Qanaqadir rivojlanishlar paydo bo'lishi mumkin sizda o'sha imini axborot tizimlarida.
balki raqamlar jarayonida qanaqadir holatlar yuz berishi mumkin. Aytmoqchimanki, pul o'tkazmalar, internet to'lovlari, kredit yopishlar yoki qo'shimcha o'sha qanaqadir to'lovlar kiritishingiz mumkin, kirim chiqimlar, balki qarzlaringiz to'lash bilan, o'sha kredit yopish bilan asosan aynan elektron pul formatlari bilan bog'liq ishlar bo'ladi va siz ularni hal qilish bo'yicha o'sha strategik qanaqadir bir tarzda ishingizni olib borishingiz kerak bo'ladi. Bu bir tomonlama. Ikkinchi tomonlama yana ayrimlar uchun firibgarlar bilan bog'liq bo'lishi mumkin holat, ehtiyot bo'lishni maslahat bergan bo'lardim. Так, dальше sizga maslahat kartalarini qarab chiqamiz. Nimani anglatadi? Siz hamma holatdan o'zingizni to'g'ri olib chiqishingiz mumkin. Bu ayniqsa moliyaviy holatga bog'liq bo'lishi mumkin. Lekin yana bir narsaga e'tibor bering. Umuman olganda hammani qandaydir juda katta o'zgarishlar kutmoqda, juda katta ta'sirli o'zgarishlar kutmoqda. Juda qattiq ta'sirlanishingiz mumkin. Chunki bu yerda qandaydir bir katta o'zgarishlar kutilmoqda. Nimadir qanaqadir sistema sinib, boshqacha bir davlat tizimi boshlanishi mumkin. Bu hammaga tegishli bo'lishi mumkin. Keng qamrab olishi mumkin o'sha holat, jarayon. Jiddiy qanaqadir yangi tuzilmalar kutilmoqda umuman olganda. Bu jarayonlar hattoki moliya bilan ham bog'liq bo'lishi mumkin umuman. Ehtimol qanaqadir iqtisodiy, balki qiyinchiliklar yoki o'zgarishlar yuz berishi mumkin. Yangiliklar qanaqadir eshitishingiz mumkin, axborotlar yoki bo'lmasa umuman ekonomikaga, krizisga tegishli holatlar bo'lishi mumkin. Bu aynan o'sha katta tizimda o'zgarishlar bo'ladi va bu tizim sizga butun sizni rejalaringizni ham o'zgartira olishi mumkin. Dunyoqarashingizni kengaytirishi mumkin umuman olganda. Bu qandaydir umuman kutilmagan holat bo'lishi mumkin, qanaqadir davlat tizimlari bilan bog'liq holat ham bo'lishi mumkin. Ba'zilarga esa haqiqatan ham o'sha jodular bilan kurashayotgan insonlarga esa haqiqatan ham o'sha tez mana shu jodu holatidan chiqib ketishga kuchingiz yetadi. Birdan nihoyatda siz o'zingizni yaxshi agar tozalash ishlari bilan ovora bo'lsangiz, aynan energeticheskiy o'zingizni tozalay olasiz. Xo'p, bu nimani olib kelishi mumkin? Albatta hayotingizga yaxshilanishni olib keladi. Bundan qo'rqish keragi yo'q. Bu yangilanish tizimidan qo'rqish keragi yo'q. Moddiy jihatdan juda yaxshi qo'llab-quvvatlanadigan davr paydo bo'ladi keyinchalik. Sevgi, muhabbat tomonidan agar qarasak, kim agar o'ziga yaxshi bir insonni kutayotgan bo'lsa, balki siz yaxshi bir boy badavlat insonni, shaxsni uchratishingiz mumkin va hayotingiz tubdan o'zgaradi. Ham pul tomonidan ham umuman yashash tarzingizda. Agar bu davlat tizimi bilan bog'liq, ekonomika bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, xuddi shunday bu bizga kelajakda yangilanish, yangi bosqichlarga chiqish va umuman balki chet davlatlarga chiqadigan darajada katta o'zgarishlar, yangi biznes taraqqiyotlarni olib kelishi mumkin hayotimizga va bu umuman yangi sohalarni ham o'zgartira olishi mumkin tubdan. Yangi sohalar balki ochilishi mumkin. Ish qidirayotganlar uchun o'ziga ish topishi mumkin. Yaxshi hamkasblarga ega bo'lasiz. Pul tomonidan ham yaxshi pul taklif qilinadi. Xavotirga o'rin yo'q. Mana shunaqa ajoyib kayfiyatda sizlarga hozirgi raskladni tamomlayman. Sizlarni hammalaringizga yaxshi kayfiyat tilab qolaman. O'zingizni asrang. Barchangizga yaxshilik, yaxshi niyatlarni tilab qolaman va albatta kommentariyalarda, izohlarda o'zingizni, yurakchalaringizni menga qoldiring. Sog' bo'ling.